O, ko'rsa. O, qara. Bu bola tushunmayapti. Nima qilish kerak? Urib ko'ringmikan? Ha, aka, tushunmayapti menimcha. Aka, Assalomu alaykum. Sosiskalar halolmi? Halol, aka. Ha, bu. Nima yeysan? Qaysi? E, aka, manimcha hozir to'xtang, bir kelishib olaylik. Qaysi biri? Qaysi? Aka, manimcha bu bola tushunmayapti. Nima qilish kerak? Urib ko'ringmikan? Ha, aka, tushunmayapti menimcha. O'zi qaysi biri yaxshi? Hammasi yaxshi, aka. Yo'q, eng yaxshi tavsiya beradigan. Ha, shashlik yaxshi, aka. O odam. Aka, tilini tushunasizmi? Yo'q. Man ham tushunmayapman sani. Mana bundoq примерно ko'rsat. Tezroq gapiring, aka. Aka, bo'lmasam sosiskani o'zini bering. Bering, aka, sosiskani o'zini. Sovering. Ha, solib bering. Ma, ma. Aka, baqirib siz. Chiqib tur. Chiqib turib, bo'lib tushuntiraman. Срочно mana buni tushuntirmasang bo'lmaydi deyapti. Qarab turing. Instagramdan любой videoni skopировать qilib turib, mana shu yerga bitta tashlaysiz, 1 sekundda ham videosini, ham qo'shig'ini chiqarib beradi-da. Va bosib turib, отправить bosib turib, hamki chizuvcha bilan ROUND bitta tashlasangiz, round deb yozsangiz, 1 sekundda xohlagan videoyingizni кружочек shaklida chiqarib beradi, ko'ryapsizmi? Такой bittasi отчет so'rab qolsa, galereyangizda eski videoyingizni ham такой кружочек qilib olaverasiz. Okey? Uni nomi Совет Instabot. Okey? Yaxshilikda ko'rishaylik. Совет Instabot. Bo'ldi, aka, ko'rdik. Совет Instabot, okey? Rahmat.